Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan muloqot qilib, sizlar bilan suhbatlashish sharafiga muyassar bo'lganimdan boshim osmonda. Men bugun cho'lpon haqida aytmoqchiman. Bu o'zbekni buyuk jadid shoirlaridan. Bu nafaqat bizni yerimizda, balki dunyoga mashhur shoir. Ayniqsa turk eli cho'lpon juda yaxshi biladi va sevadi. Men nima uchun sevaman cho'lponni? Avvalambor, men umrimni ko'p qismini shu san'atda ishlab, teatr aktyori, kino aktyori va televideniyada rejissyor bo'lib ishlab, mana shu shoirlarning ijodi bilan qiziqqanman, shug'ullanganman va aktyor sifatida ularning she'rlarini o'qib, o'zimni ichimdagi tuyg'ularimni, fikrlarimni ularning she'rlari orqali ifoda etganman. Shuning uchun ham bu shoirni cho'lponni dardlarida, so'zlarida meni dardlarim, meni fikrlarim, meni ishtiboqlarim, meni qiynagan fikrlar bor. Shuning uchun ham men cho'lponga murojaat qilganman. Shuning uchun men bugun sizlarni qarshingizda cho'lponni she'rlarini o'qib, shu she'rlar mag'zida, she'rlar tagida mazmunda qanday fikrlar bor, shular haqida bir fikrimni aytmoqchiman. Cho'lpon Andijonda 1897 yilda dehqon oilasida, lekin ziyoli oilasida. O'zingizlar bilasizlar, bizning xalqimizda turk xalqlarining orasida Turonda u dehqon bo'ladimi, chorvador bo'ladimi, hunarmand bo'ladimi, ularning orasida ziyolilar juda ko'p bo'lgan. She'rlar yozadigan, hatto devonlar tuzgan. Xuddi shunday cho'lponning otalari ham dehqon bo'lsalar ham o'zlarini she'rlari asosida tuzilgan devonlari ham mavjud bo'lgan. Shuncha mana shunday bir ma'rifatli oilada tavallud topganlar. Dastlabki ma'lumotlarini mahalliy madrasada chiqaradilar va o'sha yerda endigina tashkil qilingan, Andijonda endigina tashkil qilingan rus tuzim maktabida ham ta'lim oladilar. Va 1917 yillarda yosh yigitcha Toshkentga yana ilmlarni oshirish uchun yo'l oladilar va u yerda juda hali keng rivojlanib kelayotgan, tarqalib kelayotgan jadidchilik oqimiga tushib qoladilar. Ulug' jadidlarimizdan biri Munavvar Qori bilan ustozlari. Fitrat, shunga o'xshagan ajoyib jadid olimlar, jadid shoirlarning orasida bular ijod qilib, mana shu ijod yo'liga sekin-asta kirib boshlaydilar. Va cho'lpon ularning taxalluslari, badiiy taxalluslari bolaliklaridan she'riyatga, u she'riyat turk she'riyati bo'ladimi, fors she'riyati bo'ladimi? Shuni ham aytib o'tishim kerak. Cho'lpon bir necha tillarni juda yaxshi bilgan inson bo'lganlar, turk tilini, arab tilini, rus tilini, Iron tilini, mana shularni bilib, o'sha shoirlarni o'zini tilidagi asarlarini o'qiganlar. Firdavsiy, Sa'di, mana bularni juda sevganlar. Xusrav, buni qarangki, o'sha rus tili maktabida o'qiganlar uchun, rus tilini yaxshi bilganlar uchun rus yozuvchilarini Pushkin, Dostoyevskiy, mana bularni asarlarini ham tarjima qilganlar. Shunday qilib Toshkentga kelib, mana bu madaniyat, ilm, ma'rifat qaynab turgan markazda o'qib, o'rganib, bilim olib, ijod qilishga tushadilar. Endi qarang, endi men yana bir tomonga sizlarga ahamiyat beraman, ahamiyat berishingizni istardim. Men nima uchun cho'lponni juda sevaman? Cho'lpon
bu o'sha adabiyotshunoslar tomonidan aytilgan yangi o'zbek adabiyotini asoschilaridan biri. Cho'lpon she'riyati, cho'lpon yo'li bilan keyin Oybek, Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Rauf Parpi, shunga o'xshagan buyuk shoirlarimiz mana shu cho'lpon nima qiladi, yo'lga solgan yangi oqim bilan she'rlar ijod qila boshlashdi. Uni go'zalligi, lirikasini davom ettirishdi. Lekin bir tomoni bor, cho'lponda ijtimoiy mavzular kuchliroq edi. Meni esa asosan cho'lponni mana shu ijtimoiy muammolarni ko'targani, ijtimoiy dardi ko'proq tashqa soladi, ko'proq meni maftun qiladi. Men bitta she'rlarini hozir o'qib boshlayman. Binafsha. Binafsha, senmisan? Binafsha, senmi? Binafsha, senmi? Ko'chada aqchaga sotilgan. Binafsha, menman. Binafsha, menmi? Sevgimga, qayg'umga tutilgan. Binafsha, nimaga bir ozroq ochilmay, bir erkin kulmasdan uzilding? Binafsha, nimaga hidlaring sochilmay, yerlarga egilding, cho'zilding? Binafsha, ayt menga, kimlar kim, ular kim ignani bag'ringa sanchalar? Binafsha, bir so'yla, u qanday qo'llar kim uzalar, hidlaydir, yancharlar. Binafsha she'ridan bir qismini o'qidim qayin. Go'yoki bahorni eng go'zal, eng dastlabki chiroyli binafsha guli timsolida sharqning ezilgan ayollar taqdirini tasvirlayapti. Kim u seni bevaqt uzib yerga eggan, yerga yanchgan deb alam bilan gapiryapti. Cho'lpon nafaqat ayollarga taqdiriga, ayniqsa o'sha davrlarda sharq ayolini taqdiri juda ayanchli bo'lgan. Undan tashqari xalq Chor Rossiyasi hukmronligida juda uzoq yillar turon zulm ko'rgan, tahqirlangan va albatta o'sha paytdagi juda haligi nima deydi kambag'alparvar boylarimiz bilan birgalikda buni tan olish kerak. Juda ma'rifatparvar, taraqqiyparvar, kambag'alparvar boylarimiz ham bo'lgan, lekin asosan mana shu kambag'al xalqni ezuvchi sinf kuchli bo'lgan. Mana shularni istibdodida ezilayotgan xalqqa dardini aytib shunday o'ylaydi. Xo'sh, sharq eliga qutulishga yo'l yo'qmi? Unga hech kim shafqat ko'zin solmasmi? G'arbliklarda insof, vijdon yo'qmi? Biror quvvat bu zulmni olmasmi? Deb fikr qiladi. Va ko'p o'sha paytdagi jadidlar shu fikrda yashaydi. Nima qilish kerak? Turonni, sharqni ozodlikka olib chiqish uchun xalqni azoblardan oddiy xalqni azoblardan qutulish uchun qanday yo'l qilsak ekan dedi. Lekin jadidlar asosiy fikri ma'rifat yo'li bilan buni qilish kerak dedi. Ilm bilan, o'qish bilan bu yo'lga chiqish kerak dedi. Lekin ayni shu paytda biz endi shu rus hukmronligida bo'lganimiz uchun o'sha paytda Rossiyada boshlangan inqilob
qizil inqilob bizga ham ta'sir qiladi. Bu inqilobni g'oyasi nihoyatda go'zal bo'ladi. Ezuvchi sinf yo'q bo'lsin, ezilish yo'q bo'lsin, boylar yo'qolsin, kambag'allar hokimiyatni egallasin. Endi ular ham baxtga erishsin, yomonlik bo'lmasin, yaxshilik, baxt, saodat. Mana shunga o'xshagan qichqiriqlar, shunga o'xshagan da'vatlar jadidlarimizni ham haligi maftun qiladi. Shular qatorida bizda Cho'lpon ham bu yangi g'oyaga maftun bo'ladi. Leninni yo'l ko'rsatuvchi dohi deb biladi. Sho'roni xalqni adolatsizlik, zulmdan qutqaruvchi kuch deb ishonadi. Azoblardan charchagan xalq ham mana shu g'oyalar asosida qo'zg'aladi. Qo'rtanadek. Shundan g'ayratlangan, shundan kuch olgan Cho'lpon hayqiradi. Portana o'zini quroqqa urdi. O'yna, ey portana, to'xtama, quvvat ol. Choq kelgach erinib yotma, uxlama, bo'lmasini yo'qlama. Ko'p ezgan dushmandan past jondan o'chni ol. O'chni ol. O'ch ol. Xalq dengizdir. Xalq to'lqindir. Xalq kuchdir. Xalq isyondir. Xalq olovdir. Xalq o'chdir. Xalq qo'zg'alsa kuch yo'qdir, kim to'xtatsin. Quvvat yo'q, kim xalq istagini yo'q etsin. Xalq isyoni saltanatni yo'q qildi. Xalq istadi, toj va taxt yiqildi. Ha, xalq qudrati buyuk. Xalq qo'zg'alsa, uni to'xtatib bo'lmas. Mana shuni ko'rib, shuni anglagan Cho'lpon mana shunday she'r bitadi. Lekin buni qarangki, vaqt o'tib, Qizil imperiya, sho'ro davlati o'zi bergan va'dalarini, xalqqa bergan va'dalarini to'laligicha bajarmaydi. Unda yolg'on ko'p bo'ladi. U mana shu turon xalqini o'zini milliyligidan, o'zligidan ayirmoqchi bo'ladi. Muxtoriyat tuziladi, Turkiston muxtoriyatini unga va'da bergan bo'ladi Lenin. Lekin qizil askarlar uni vahshiylarcha qirib tashlaydi, yo'q qiladi, muxtoriyat yanchiladi. Yana o'sha ilgaridagi Chor Rusiyasi davridagidek bizning xalqimiz endi qizil sho'roga qul darajasida qoladi. Mana buni jadidlarimiz, millat oydinlari va aynan Cho'lpon seza boshlaydi.